Assalomu alaykum, buvisi. Bolamga qarab turing, syomkam bor bugun ham. Bo'pti, kech qaytaman. Пока пока. Kim? Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Ha, tinchlikmi? Bolamga shundoq qarab berib turing. Syomkamga borib kelsam maylimi? Hech imkoni yo'q, men gapga ketay deb turibman. Hech ham olib qololmayman bolangizni. Haligi Smart Baby bilan olib kelgandim. Quruq tutadi, sizni bezovta qilmaydi. Gapga olib borsangiz ham bo'ladi, oyijon. Mani vaqtim yo'q, hech qanaqa. Yo'q, olib qololmayman man bolangizni. Uzr. Olib keting, qanday kelgan bo'lsangiz.